Assalomu alaykum barchaga. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Hurmatli obunachilar, Norin mashina bozoriga keldik. Har turdan sevimga qilamiz. Lacetti, Gentra, Cobalt, iloji boricha Damaslardan ham, Spark ko'plab obunachilardan so'ragan eng arzonlari iloji boricha vaholi qudrat sevimga qilaveramiz. Videolarimizni yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Do'stlar, podvasa qo'yinglar. Eng asosiysi keyingi videolarimizda qanday mashinalar chiqarishimizni ham kommentariyaga yozib qoldirsanglar, juda xursand bo'lamiz. Norin mashina bozori mana, xudo xolasa, bozorlar boshlandi, mashinalar kirib kelishdi ham mana. Holati yaxshi. Norinliklar bo'lsa ham, men Norindanman, Namangandanman deb yozib qo'yinglar, juda xursand bo'lamiz. Like bosib qo'yishni ham unutmanglar. Agarda like'da qachonki video yoqsa, yoqmasa ko'pchilik Noringa borganingiz Nexia'lardan suyumka qilingiz degan ekan, shuning uchun Nexia'lardan boshladik. Tog'a nechi yil buni? 2010. Kraska qanaqa? Kraska 30%. 30% qayda, oldidami, orqadami? Oldida eshiydi. Oldida eshiydi. Xo'p, sletlarga o'tmaganmi? Yurgani qancha? 250 ming kilometr yuribdi. Balonlar holati mana. Pultlari bor, tog'a? Pultlari. Futlarigacha bor ekan, stekla podyomli elektronni, magnitofonlar aytib yotibdi bu yoqda. Konsenerligi ekan-da, lyuksidan. Konsenerlardan olib tashilgan ekan, lekin aslida konsenerlari bor. Poler chuqul, ko'ri hamma yoq tashab qo'yilgan. Saloh holati mana. Yoqdan ko'rinishi. Bo'ldi, orqa ham ochildi. Xudo xolasa. Ochilganda. Bu yoqda mana. Hop, zapaska yo'q. Вот балон ozi. Oz qismi. Orqa ko'rinishi mana. Xo'p. Sons gibrid ekan-da, to'g'a? Gibrid mana. 2010 delkalari, sons gibrid motor. Gaz reduktorlari, atlant akkumulyator, mavid kondisioner bo'lgan, olib tashlangan keyin mana rollar gidravlikasi bu yoqda. Rasxod qanaqa motor xadoviga? Rasxod yo'q. Umuman rasxod yo'q mashinaga. Narx qancha deb so'ng? 5000. 2010 30% kiraskiga 5000. Tikku to'g'a, turlar atrofida kelsa bo'ladimi? Kelishilmaydi. Savdo bo'layaptimi o'zi? Yo'q. Endi to'rga bermasangiz, to'r tepasida to'rang bormi gaplashaveramiz, telefonlarsizmi? Yo'q. To'rim nog'da. To'r yarim tepasida bo'ldi. Kelishilmaydi ekan, faqat 5000 kam bor ekan, to'r yarim tepasida gaplashilar ekan. Variant barterlarga qanaqa? Faqat naqd bo'lar. Avtosavdoda yangi yil chegirmalari boshlandi. Bugundan boshlab 10 kun davomida narxlar eng arzon va tekin dastavka. Shoshiling, yangi yil skidkasiga ulgurib qoling. Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dastavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar, uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda dastavka adresgacha. Keyingi ikkisi birimiz qadrdonlar davom etamiz. Yili necha aka? 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa? Radnoy? Umuman kraska yo'qmi? Bor, ayni. Tepalarda 20-30% bormi axir? Bor, et betida bu kraskalar bor ekan. Ruxsat qo'ydik mana motorlarni, balon holatini, bu yoqlari. Asosiy kraskasi bor. 30%mi, 40%mi, 50%mi bir qator o'zlang ustalarni ko'rsatib olaverasizlar. Qanaqa holatlari ko'chgan, mana salon holati. Yurgani endi noma'lum bo'lardi, muhim emas aynan. Polish chuqul, barlar bu yoqda. Orqa qismi mana. Oldi ko'rinish. Ko'rindi degan umiddaman. Hop. Temir metan. Ochilganda ya. Eski mashinalarda ahamiyat berib qaramasak bo'lmaydi. Ana holat. Motori, trambolori albatta. Oldilarda yo'q aka, yo'llardami kraska? Sons tramvay motorda ega mana gaz reduktorlar, mexanika ega bes kondisioner holat. Aka motor xatoviga rasxod? Yo'q. Yo'q, o'zingiz nomingizdami? General Merilovda. Narx qancha deyapsiz?
3000 shu beriladi. Naqsa negaligi shu 25 berib qolsa ketaveraman aka? Ketamin? Yo kami ham bormi hozir mana? Ketadi. Ketadi o'shanga oxirgi taqilgan narxi. A 1.5 ming pul borga variant kelsa 3 oygacha aytaman. Variant barterga yo'q, faqat naqd pul tomonlama 25 bo'lsa ketadi ekan. Generalni qilib berilaveradi shu universitetda xudo xolasa. Yilini ma'lumotni aytib qo'yamiz aka-da? 2009 stal novoy kraska qanday? Yaxshi toza. Kraska oldida oldi krilovak kraska bor. Shu. Mana shu mana shu krilovda. Yoppam aka shunda bu. Yoppa qolgan joylar toza. O'ng tarafida o'ytib. O'ng tarafda, o'ng tarafda. Ha, naborot bu tomonda ekan. Yurgani qancha ekan endi buni? 17. Xo'p. Maytafonlar ishlab turib. Maytafonlar ishlab turibdi aka, mana o'chirib qo'ydik. Qancha yurgan deyshtdi? 17. 17 ming yo'q-ku. 1 ming, ha. Oldida. Shunadi, 178 ming yuribdi. 17 desangiz, 178. Xayol boshqa ketib qolibdi. Shunday 17 ming yurdim ekan deb. Xo'p, konsenerlar bor ekan, ha? Super. Lyuks konsenerdan ekan mana. Poliş çoxol, hamma cihazları bor. Mana maşinanın oldu salon holati. Maytafonlari. Sifatsiz yuzi hamma yo'q bor ekan. Orqa yon bosh pardalar. Shu bittan aybi nuqson shu oldi kirli, o'ng kirlida kraska ekan. Kimni nomida endi bu? Dadamning. Ha, hozirga ekan nomida. Bo'ldi, mana orqasi. O'zingiz nomingizda ekan-da aka? O'zimni nomim. Generalni beraverasizmi? Beraveraman. Beraveradi. Balonlar holatini ko'rdik, yaxshi. Motorni ko'ramiz-da, so'raymiz motor holatini. Balonlar yaxshi ekan. Har doim mana motorchi. Buni xolasi yangi qo'yib qo'ydim. Dons 1.5 dan. Ha? Dons. Dons 1.5. 2009 mana deltalari. Lyuks konsener, putlarigacha bor ekan. Kilometr yangi shekillar? Yangi. Mana holat. Motor ходовой, qisqasi как положено. Hech qanaqa rasvod yo'q ekan. Yo'q. Nima qilamiz? Variantlarga ham beramizmi aka buni? Yo, variantga emas, naqdga. Faqat naqdga generalga berilyapti. Narx qancha deyapsiz? 5000. 5000. Xudo xolasaki, bozor kesmaymiz, savdo qilaveramiz. 4000 tepasida to'rang yetib bormaydi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qancha so'radingiz bozor, bo'ldimi? Endi birinchi chiqishimiz. Bo'lgan yo'q. Birinchi chiqish. Xudo xolasa, to'rmi ozmoz. To'rga bermasangiz kerak, berasiz. Yo'q, to'rga yo'q. Ozgina tepasiga yurib qolsa, men o'sha yo'li bilan so'rayapman-da, xudo xolasa. Beriladi. To'r ham yetib borilmaydi ekan. Faqat naqd pul tomonlama, generalni so'rasanglar ham berilaveradi. To'rtta balon yangi, ходовойdan aytish shikoyat yo'q, motordan shikoyat yo'q. Qaydiki o'z mashina? Norindiki. Norin. Aqlobod. Adli obunachilar, oralarda ko'pchilik Nexia 1 dir radnoydan tozasida oxirgi chiqqanlardan so'raganlar bor edi, mana havola etilyapti. Umuman kraska yo'q deyshtdi. Hozir yana bir qat o'zlarimizni so'raymiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan eng oxirgi chiqqanlardan Nexia 1 dir 230 nomerda ekan, bir qat ko'rsatamiz. Kraska toza deyshtdi. Qolgan ma'lumotlarni sizlar bilan birgalikda ko'rib o'taveramiz. Mashina yurib turibdi. Aka, umuman rehto kapetni ham yo'qmi? Toza, bo'ldi. Qancha yurdi bu? Mana ko'ring. Qani? 110 ming qancha? 110 ming kilometr yurdi. O'zini halola bu ham. Xo'p, polish cho'g'il, hamma jihozlari bor. Mashinaga salonga rasvod qilinmaydi. Rol gidralikami? Yo'q. Mexanika. Bes konditsioner. Konditsioner. Tank magnitofonlar, avtostemalari. Xo'p. O'zingizdanmi aka bu? Uy. Metani ham radnoy ekan, skoch ekan. Yaxshi. Skoch balon. O'zingiz nomingizda ekan va? Generalni berilaveradi. Generalni berishaveradi ekan. Skoch balon. Shuncha narsasi bor ekan, bitta minusi bor ekan-da. Endi minusi bo'lmasa, minus bo'lsa, batara qilsa bo'ladi. Dons 1.5. 2008 mana eng oxirgi chiqqanlardan. Rol mexanika, bes konditsioner. Akkumulyator yaxshimi aka? Yaxshi, mana motor holati. Borsa ko'rdik. Aka, rasxod qanaqa motor ходовойga? Aniqini aytavering. Motorda rasxod. ходовойga ham yo'q. Balonni ko'rib turibmiz. Yaxshi, bo'ldi aka, qaraymiz. Narx qancha deyapsiz aka? 5.5 2008 radnoy. Endi metani anaqa ekan-da. Aka, bu to'rl atrofida kelsak bo'ladimi naqqa? Qanchaga kelishamiz? Beraveringchi. Yo, to'rt tepasida to'rangi bormi aka, savdo qilaveramiz, telefon qilaversinmi, so'rayapman. Ha? To'rt tepasida bu. To'rangi ham tepasidami? Atrofida yozdi. Ha, so'raldi u, qancha berdi?
4300. Bo'ldi, bermagan narxingizga jindepinda biz dumalab qolsa beriladi. 4300 bo'lsa berilmagan, ozgina tepasi bo'lsa beriladi. Variantlarga ham berasizmi? Bermaysiz. Naqqa eng yaxshiligimiz shu generalni. Xudo xolasa. Aka sizga yil nechimi? Aka, yil nechi? 2008. 2008. Birinchi chiqqan Nexus 2lardan. Hozir birinchi oxiri chiqqan Nexus 2 birni ko'rdik endi. Birinchi chiqqan Nexus 2larga o'tdi mana holati. Kraska tozami aka? Ash bitta kirilida bu. Ash 10 kirilida ya? Us litr bezida. Ha, betkachimda sef bo'lgan. Mana shu yerdan ana shu yergacha sefilgan ekan. Bo'ldi. 2008 kirilo chokini ham ko'rsatib qo'ylik. Hop, Sunstrom romatorda, rullar mexanika, bez konditsioner, atlant akkumulyatorda. Rasxod motorga? Yangi motor qo'yildi. Obkatkadan chiqdimi aka o'zi? Chiqildi. Bo'ldi. Balon yaxshi, hadoyim yaxshimi axir? Hadoylar o'tdi konkret. Tiniq. Gap yo'q aka. Hop, saloni mana birinchi chiqqan Nexus 2lardan. Prosto oyna ko'tarishlar, Leroy Melkor'la tashalgan, chexollar zavodskoy. Orqa ko'rinishlari. Tarpidan holati mana. Siz tomon qorong'i bo'lmaydi aka? Naves borligami? Yozda maza ekanda sizga. Maza qila. Hop, zapravkasi orqada. Oldida ham bor. Oldida ham bor. Gap yo'q. Yuk bosganda u yoqdan, bosmaganda bu yoqdan gaz go'chiritga kira olsangiz bo'ldi. Jihozlar hamma yo'g'i bor. Yustali temir metal. Mana orqa qismi. Moshinaga rasxod yo'q ekanda aka. Generalni beraverasizmi? Beraveraman. Tirishilgan sizga aka? Yo'q, o'zimniki. O'zingiznikimi? O'zim mashinam. Narx qancha deyapsiz? Narxim 5000 aytaman. 2008 5000 krilda kraska. Bitta krilosni bo'yalgan xolos. Ha, kraska bor. 4000 narx sanaganlar ketaman aka. Yo'q, 4.5 ga beraman. Bermay narx bo'ldimi? Ya, endi. Ha, endi siz aytgan, yo, misol aka, biz hali arzon so'rang oladi deydi-yu, men sizni xafa ham yo, xursand bo'lasham. Arzon sotaman. Ha, tushundim. To'riyam e'tiborni beraverasizmi? Ha, to'riyam kam bor yozdi. Hech kim aytgan emas. Kamiga yo'q. Boyib ketasiz, unda aytgan sotaversin. Shunaqa-da, yo, nega endi o'zim mashinamni endi o'ljalim shu bozori ko'rdim rostsa. 2 hafta, 3 hafta. Kami yo'q. Bugun kirdim. Bugun 4.5 ga bo'lsa berdim. Xohsizda aka. Bo'ladigan 4.5 ma ham. Telefon qilaversan, kam keting, gaplashaverasiz, ha? Bo'lsin endi. Lasetti so'ragan obunachilarimizga qadrdonlar. Lasetti yili necha aka bu? 2010 ha bo'ldi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraska qanaqa aka? Kraska yo'q. Qolsa. Yurgani? 190. 190 mi? 2 apaysiz. Ya birmi? Bir, bo'ldi. Salonga kirsak hozir bittada bilib olamiz. Tashqi holatdan bilish qiyin. Zakka diskalarda balon holati, to'rtalasi ham yaxshi. Xo'p. Mana bunaqalarni yopishtirib qo'yilgan. Lasetti. Xo'p. Endi fasonga. Holati birinchi pozitsiya salon holati va pishiq o'tar. Kraska radnoyligiga ham bittada salonni ko'rib ham bilishingiz mumkin. Ortiqcha sarapindan boshqa chiziq neti yo'q ekan. Salonda ham vaqtcha udar qilib ishlashib qo'yibdi. Barlari bilan richek qo'yilgan. O'zingiz nomingizdami aka? Tirishchilikda? Bo'ldi. Tirishchilikda. Yo'q, aytganimki generalni qilib beraveradi. Beraveradi. Temir metalmi aka orqada? Ochilmadi-da, oldini ko'rib qo'yaylik. Asosiysi generalni bo'lsa bo'ldi-da so'raganlarga. Xo'p. Birinchi pozitsiya, lekin masalan konditsioner bor. Masalan, Lasetti emas, gidravlika, Bru8 ABS sistemali. Endi farqi shu Bru6 bo'lishi mumkin Bru8. Mana choklari. Motor ochilmagan, topdagi kraska. Motor 1 gram avtomat. Atlant akkumulyatorda. Eng asosiysi avtolemaydi-da. Lasettini ko'pchilik motordan qo'qadi. Mashinaga hadoy motorga tomonlama rasxod yo'q ekan. Aka, narx qancha deyapsiz? 7500 dollar. Aka naqd sanasi mana sizga ko'pchilik kuzatishyapti. 7 ni pastga kelishtirib beraverasizmi, telefon qilaversizmi? 7 ga kelishamiz, ozmoz. Chicha kelishamiz 7 ga, naqdga. Naqdga. Yoki bank hisobida. Bank hisob. Endi chicha deganingiz 7 ni naqd sanasi yo'lini qilib berasiz kamiga, pastga endi. Bo'ldi. Variantlariga? Variantga faqat bank. Bank tomonidan qancha beradi bank? 35 beramiz. Beradi. O'rta hisobni o'zlar 35-40 million hisobini olib, telefon qilaverasizlar. 30-35 hisobini olib, telefon qilaveradi. Bo'ldi. Generalligi berishadi ekan. 2012 yana bitta Lasetti, bu oqidan endi. Kraska tozami tog'a sizga? Qaytida?
Kırılı üstü. 10 kırılı. Yine? Markası. Markada. Kaçı yürüdü şimdi bu? 300 kaçı yürüdü. 300 kaçı yürüdü. Halal yürüdü. Toz kuramız. Zadnivit kameralarının arkada. Dvayno ya gene bu kameralar. Bitti, ikide. İkide de ne gene kameralar? Yakşı. Bitti, dalını bileşini bu sekerede. Kemir metan. Zapaska? Yok, balonu özdür, tolos. Arka görünüşü. Balonu gördüm. Açıl, açıl, açıl elini. Yok. Doğrusu aldığını götürmek. Biz az günü açarken aldığını götürmek ki. Malibu rul. Bana halatı. Halatı, halatı. Yaxshi. Yurunim bor, ko'rik bor, chuqur hamma jihozlari bor ekan. Salon holati yaxshi. Hozir roldi nima dedim? Hayolda yo'q. Malibu mi, Cobalt mi? To'shni anglamay qoldim. Yozib kommentariy yozib qo'yasizlar. Yaxshi, mana holati 1.8 ABS sistema. Motori qanday ekan bu? Delcor ekan. Bunaqasi, akkumulyator. Yaxshi. 1.8 bu yoqdan ko'ramiz. Tog'a narx qancha endi? 7.5 ming. Savdo bo'lyaptimiz tog'a? Ko'pchilik mana telefon qiladi, o'sha kamroq telefon bo'lishi uchun 7 ni pastda telefon qilaversinmi? Kirishda berasizmi? Yo, bir bozor bo'ldimi? 6.5 so'raldimi? 6700 qildi. 6700 so'raldi. Bermaysizmi narxga baribir? Jin 500 dollar tepa yurib qolsa, dumalab qolsa beriladi. Variantlari ham bormi siz bilan? Bor, varianti ham kelishadi. Qancha pul bo'lsa oldingda? 3000-4000 pul bo'lsa. 3000-4000 puli borga qanchagacha? 6 oy. 6 oygacha. Bo'ldi. Parterga Matiz, Lacetti, Nexia, Liboyga parter qilinaveradi. Mana variantga ham, naqdga ham, xolaganlarga parterga ham mashina. Hurmatli obunachilar, kimga arzon Cobalt kerak bo'lsa, men davom etamiz arzon Cobaltlardan. 2013-cha tog'a qancha yurgan? 251 ming km yurdi. Kraska bor, ha? Nech foiz? Nech foiz? Kirilo. Bu eshikda ham bormi? Yo'q. Bu eshik va bu eshigiga? Yo'q, yo'q. Bunda faqat buni. Rektopga qilib qo'ygan deb vakuum tortqizib qo'ysa bo'ldi. Ikkita detallar demak-a? Bo'ldi, mana shu ikkala detalda ekan. Xo'p, balonlari bir rasl, to'rtta balonning bir rasl qilinadi, lekin balonlari yangi emas. Bu yoq ko'rinishi cho'tki turibdi. Dehqon shekil aka. Yuvami netilmagan, bozorga tayyorlangan bo'lmadi, bor holatisi. Birinchi pozitsiya. Yaxshi, polis chuqul, hamma jihozlari bor ekan. Magnitofonlarigacha holati yaxshi. Ochildi, knopka ham qo'yib qo'yilibdi. Shu balonni almashtirib oladi ekanda u yo'qdimi bir? Xohishga qarab. Olib tursa ham, keyin pul qilib olganda yana almashtirib olinaveradi. 90 talik temir balon. Shuni ham ko'rsatib qo'yay. Ochish muammo shu Cobalt'larda ham to'g'ri. Bo'ldi mana hamma jihozi bor ekan. Yaxshi. Kraskasini bir ko'rsatib olasizlar. Hop. Ochildi. Bo'ldi. Mana birinchi pozitsiyalik uchun benz konditsioner, benz ABS sistema, 1.5 million motor, lekin motor holati vaqti zo'r ekan mana. Hukumatlar qo'yib qo'yilgan. Yaxshi. Motorga rasxod yo'qmi tog'a? Rasxod yo'q. Narx qancha aytasiz bu Cobalt? 6.5 ming kami bor. Bozor so'rayaptimi aka bizlar? Yo'q, endi keldi. Sizga o'xshagan dehqon xudo xolasa tog'a 5500 lar atrofida kelishda berasizmi? Balantroq. Undan tepani ko'rdimi deyman? Yo'q. Ko'rganmi? O'sha atrofda o'ylab ko'ravering, telefon qilishaversinmi? Gaplashamiz. Gaplashamiz. Yozib qo'ydim. Telefon qilaversin, gaplashinglar. Ungacha siz ham bozorda ko'ring. Variantga, barterga? Yo'q.
Matizler. Damazca barın yapışalım. Niçin bu sinirliyim o adette? 14. 15, 10'dan tepesi bu saat demek ha? Kilisler. 13, 14 geçe. 13, 14 geçe. Telefon kılığı orası. Bana. Fakat naht bulge ve barter damallamaya ki. Makul kekiller damaz avtomaşine izge. Şunu bir yer durup. Siz ki bana damaz kuşluyorum. 14, 15 ile bundan arayır abi olsa. Önce 1-200 dolarını kablaşılır orası. Telefon kılığı orası. 18. yılda işle hepsi kalırken. Kovulup bana kadar doldurtamız. Bir kator. Taze şekil et abi. Kraske taze. Kaç yürgen? 39 bin. Valla. Hiç kaç yürmeyordu. 39 bin yürüttü. Dörtte bol. Onu bana yenge. Maşına. Taze kraske. Tamam buldu mu? Tamam mı? Bol ne şu misal etse bugün. Paysi ilk ya. 3 paysi de 3 paketlerin gazı bu. 4. paketlerin gazı redüktörle koyulgu. İtalyanski. Nikelle yapıştırılgen. Kori. Lironum yok. Mana holat orqasi. Mana yaxshi 38 ming o'sha ko'rib o'tganimizdek yurgani. Qayga knopkasini qayga qo'yib qo'ydi tog'a endi orqani? Orqani bagajmi? Kalitdami yo? Ochil endi. Xo'p, mana aytib o'tilgan italyan 4-chi pakadan gaz reduktor, konditsioner bu yoqda bor. Abi sistema. Karestil akkumulyator. Artasa buni 39 ming yurgan rasvodni gapirish kerak yo'q. Eng asosiysi kreativga yo'q ekan. Udar bo'lmagandan keyin 39 mingda rasvod bo'lmaydi albatta. Bu qolishi ham mumkin endi. Juda kamdan kam. Mana holati. Qaytdi ket og'a mashina. Toshkent ha? Toshkent. Chetda bitta mahar? Chetda bitta da. Bak mı çitte biter. Narx qancha? 9100 dollar. Sonra yaptı mı tog'a o'zi? Bu 8 lagi bitib qolamanmi? Yordam so'ragan oladi dedi. 8.5 ga ham yo'q-a tog'a? Yo'q. 9 pastda kelishib yuraverasizmi? Telefon bo'ladigan o'sha. Bo'ladigani 9000 ekan. Kam ketinglar, gaplashib olaverasizlar. 9100 dollar aytilyapti. Bo'ladigani 9 ekan. Faqat naqd pul yo variantlar ham bor. Faqat naqd pulga ekan. Mana hurmatli o'g'onchilar, qator lasetlar turibdi. Egalari bori ham bor, yo'g'i ham bor. Ruxsat bermagani ham ko'p. Iloji boricha syomka qilinyapti. Narxlarni surishtirib, ma'qul kelgani. Oh, mana buni 2-3. Dahshat ekan-ku. Egas yo'q ekan-da buni. O'g'onchilar, Norin mashina bozoridan Spark so'rga o'g'onchilarimiz Spark 2015 yilda ishlab chiqarilgan Kraska toza. Yurgani qancha aka? 124. 124 ming. Toza ekan, va? Toza. Navrotlar qilingan, ha? Sallallohu xudo xolisa. Bir qator ko'ramiz. Hozir ma'qul kelganlar, xudo xolisa, O'zbekiston vaqtiga qaragan holatda telefon qilsin deb iltimos qilishyapti. Xo'p, Atlanta akkumulyator, abis sistema konditsioner ham yo'g'i bor. Qaysi pozitsiyasi 3 ming, 2 ming aka? Tashqi holat 3 qilingan, ha? Bo'ldi. Mana salon holati. Ikkinchi pozitsiya ekan, shoxlar qo'y, 3 qilib qo'yilgan. Lironi poli shug'ul ham yo'g'i bor mana barlari bilan. Holati avto sistemalarda ham dahshatidan mana ko'rib turganlaringdek uddar ekan. Yaxshi 124 ming mana kilometr yurgani. Orqasi yon bosh ko'rinishlar bir ko'rsatdim. Antiradarlari. Yaxshi. Radar mazaga menimcha kamera ekan. Orqada kamera turibdi, o'shani monitoriyaga oldi, orqani oladi ekan u. Aha. Pioner kolonka bu yoqda magnitofon ishlayapti uchiramiz. Yaxshi. Orqa ko'rinishi mana. Aka narxi qancha buni? Salon zo'r aka. Ha? 6.5. 57 ga berilmadi. O'tgan bozor, Namanganda katta bozorda. Bermaysizmi bu bozor beraverasizmi aka? Yo'q. To'g'risi 50-100 tepa yurib qolsa berilaverar ha? Xudo xolisa beriladi. Variantlargacha 3000, 2000. Barterga? Yo'q, naqd faqat. Barterga ham yo'q, faqat naqd pul generalga berilaveradi. Yo'q. Uni ham o'tkazib olish kerak. Bo'ldi, gap yo'q. Faqat naqd pulga generalga yo'q, o'tkazib olish mana mana xatosi navodatlari bilan. Ketgani shunki. Polni shunki ekanda ishlarda. 1014 qadr dollar Spark 122,5 ming yuribdi. 123 ming deylik mana. Stalnoy Ravon brendida ishlab chiqarilgan. 1-2-3 nomerda ekan, Abrusovkalar qo'yib qo'yilgan. Holati mana. O ravonda yopishtirilgan ekan oldi. Ha,
koyulgan. Hammasidan qo'ydirilgan. Bo'ldi. Jem bo'lgan aslida. Ravon brendni yopishtirib qo'yilgan. 3-payjsa. Xo'p, yaxshi. Yurgan aytib o'tdik. Avtosistema Pioneer originaldan qo'yilgan-a? Kenwood kolonkalari bor. Kenwood kolonkalarda. Polish chuqur, yaxshi. Kraska? Asi. Polni ya? Suyagi butunmi? Bir qator polni asist bo'lgan, suyagi butun. Kaltagi yo'q deyshapti. 1 2 3 nomerlarda ekan mana orqada 65 tali temir metan aytib o'tilgandek Kenwood kolonkalarda. Orqa qismi mana ko'rinishi. Ochilin endi simsim. Holati 2014 dedi. Ha, 14 bu nimasidan? Koreyski motordan. Yaxshi. Qala endi bo'lyaptimi? 11 milyonmi? 14 ekanmi? Yo'q, 14 yangi motor bo'ladi. O'shanga hayronman. Energiya akkumulyatorlarda beza besh tema, bes kondisioner. Aga 14 mi burisi? 14 mi? Koreyski motor ekanda? Yo'q, katta motor. Koreyski mi? Üstüde galopka almıştırılgan. Ha, galopka almıştırılgan. Üstüde almıştırılgan. Bu oldu. Uşan içine geldi. Üstüde galopka almıştırılgan. Bu oldu. Toshkent motoru aslında. Galopka almıştırılgan. Katta motordan. Narx qancha? 5.5 2014 5.5 deyilyapti. Mashinaning numarasi xuddi g'ayib kraskasi bor. Xudo xolasa aka kraska bor. To'rt tepasida to'r rangi bormay savdo qilaveramizmi? Yo'q. Ha? Nilib turgan mashina. Ta'minlarsiz, to'g'ri. Tushundim, tushundim. Mehr berib qaralgan demoq. Qanchaga bermadik? Aka 5-2-ga bermadik. Ha, 500 tepasi so'rab qo'yildi. Aka polni kraskan ya? Bu kalta yemaganda. Lekin kraskaning sababi yongan. Ha, kraskasi chiqara olmadi. Generalni beraverasiz, ha? Yo'q, afalimlar. 5-2 berilmadi. Bermaysizga berilami, yuramiz ozgina. Ozgina qo'shing. 50-100 na bitib qoladi, bo'ldi. Variantlargacha. Yo'q, variant. Faqat naqd pul tomonlama. Gentra. Gentraga barter bor demak. Ha, bo'ldi.